Assalomu alaykum qadrli muxlislar, tomosha qilayotganingiz O'zbekiston telekanali va efirda salomatlik formulasi ko'rsatuvi. Men uning boshlovchisi Nigora Karimboyeva siz bilan ekran orqali ko'rishib turganimdan mamnunman. Ijodiy jamoamiz bilan birga sizning savollaringiz asosida yana bir mavzuni yoritishga tayyormiz. Soch ham bir husn deyishadi. U yoki bu sababga ko'ra soch to'kila boshlasa, bu holat ruhiyatimizga salbiy ta'sir ko'rsatishi tayin. Lekin estetik tibbiyot rivojlanib, siyrak soch yoki tepakallik endi muammo bo'lmay qoldi. Bugungi mavzuimiz soch ekish amaliyoti. Suhbatdoshimiz tibbiyot fanlari nomzodi, Sharqiy Yevropa va Osiyo soch tadqiqotlari jamiyatining O'zbekistondagi vakili Ilhom Rahimov bo'ladilar. Assalomu alaykum Ilhom aka, sizni va hamkasblaringizni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Marhamat. Va alaykum assalom. Bugun siz bilan trixologiya, ya'ni sochni parvarish qilish, soch ekish haqida suhbatlashmoqchimiz. Umuman olganda, aynan mana shu amaliyot O'zbekistonga qachon kirib keldi? Soch ekish amaliyoti O'zbekistonga avvalambor bir 20 yillar oldin boshlangan. Lekin o'sha yillarda soch ekishni shu biz bilamizki chandiqli yoki chandiqsiz usullari mavjud. Estetik nuqtai nazardan soch ekishni bu usuli chandiqli usuli. Bemorlarda shu orqa tarafida yirik-yirik chandiqlar hosil bo'lishi va bularni ertaga sochlarini kalta qilib olganda aynan shu chandiqlarni bilinib qolishi va bu chandiqlarda turli xil toshmalarni, yiringi toshmalarni ko'p bo'lishi bilan bu o'zgacha, ya'ni bu eski usul hisoblangan. Bu shu 20 yil oldingi holatni men sizga aytaman. Lekin 2014-yilga kelib biz va bizni jamoamiz soch ekishni yangi usuli, ya'ni fuye usuli deymiz. Bunda ya'ni sochlarni aynan bittalab olib ekish usulini biz O'zbekistonga 2014-yil ilk bor tatbiq etganmiz. Umuman boyaga aytganda chandiqlar bilinmaydi va ekilgan sochlar ham juda ham nozik, ya'ni ko'rinishi nuqtai nazaridan tabiiy sochlarga juda ham yaqin holatda bo'lib chiqadi. O'zi har bir yo'nalishning o'ziga yarasha qoidalari mavjud. Misol uchun sizning oldingizga inson keldi, sizga murojaat qildi, soch ektirmoqchiman dedi. Nimadan boshlaysiz? Tepakallik holatini har doim har qanaqangi holatida ham soch ekish bu noto'g'ri, nomzod to'g'ri tanlash bu asosiy vazifa hisoblanadi. Ya'ni keyinchalik bu sochlarni ko'rinishiga, ularni donor sohani holatiga yoki retsipient ekilgan sohani holatiga juda ham bir ta'sirlarini ko'rsatadi. Shuning uchun, ya'ni nomzodlarni to'g'ri tanlash kerak. Bu degani, bemorlarni qanchalik yoshlari katta bo'lgan vaqtda agar eksak, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu birinchisi va undan keyin bemorlarni masalan biz ko'rishimiz kerak, aynan donor sohasida, ya'ni sochni oladigan sohamizda sochlarni o'zi qalinlik darajasi qay darajada. Agar 1 santimetr kvadratda 80 ta folikulyar birlikda bo'ladigan bo'lsa, bu holatlar soch ekish uchun juda ham yuqori yoki yaxshi nomzod hisoblanadi. Agar undan kam bo'lsa, ertaga sochlarni olganimizdan keyin donor sohada ham sochlarimiz kamayib qoladi va ekilish nuqtai nazaridan ham estetik jihatdan bu salbiy natijalarni berishi mumkin. Bizda trixoskop degan apparatimiz bor. Bu trixoskop shu donor sohani bizga holatini ko'rib beradi va retsipient sohani nechi kvadratga qancha soch ekishimiz kerakligini aniqlab beradigan narsa. Ko'pchilik bunga ahamiyat berishmaydi va bemijozlar kelishsa, ularni soch ekish kerak ekan yoki ularni talabidan kelib chiqib bir varakayiga ekishi mumkin, lekin bunda bu men o'ylaymanki mutaxassis sifatida bu juda ham noto'g'ri yo'l hisoblanadi. Keling, hozir mana shogirdingizga yuzlanamiz va aynan mana shu jarayonga guvoh bo'lamiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Avvalo mehmonimiz bilan tanishamiz. Sochim to'kilyapti asosan. Yog'lanish kuchayib ketdi. Keyin qayozoq qazg'oq bosishi, ya'ni ko'paygan, to'g'rimi? Sochlaringizning shu to'kilish holatlarini qachon sezgansiz? Qaysi vaqtlarda sezasiz? Buni yuvgandami yoki taragandami? Yuvgan holatlarda sochim ko'proq to'kilyapti. Asosan to'kilishi COVID pandemiyasi bo'lib o'tgandan keyin. COVID qachon bo'ldingiz?
5 oy, 6 oy. Asosan bunaqa holatlar hozirgi kunda juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni shu Covid asoratlari natijasida ko'pchilik mijozlarimizda sochlarining to'kilishi juda ham keng bir hozirgi kundagi bir dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Mana hozirgi bu holatimizda bizning shifokorimiz Asliddin Salohiddinovich tekshiruvlarni o'tkazdi. Tekshiruv o'tkazildi. Qanday tashxis qo'yildi? Chunki bu yerda ham tashxis qo'yilsa kerak. Albatta, albatta. Eng zamonaviy tashxislash usuli hisoblanadi bu. Hozirgacha kunimizda bu tekshiruvni nima uchun bizga kerak bo'ladi? Kerak bo'ladigan tomoni shundaki, tepakanlikni erta bosqichlarini aniqlashimizga juda ham muhim rol o'ynaydi. Shu bilan birgalikda ayollarda bo'ladigan o'zgarishlar yoki kimdadir mavsumiy soch to'kilishlari ayollarda hozirgacha kunimizda juda ham urf bo'lgan holatlardan biri dieta ushlashi natijasida sochlarda bo'ladigan o'zgarishlar. Demak, bu ham ta'sir o'tkazadi. Erta tashxislashga juda ham katta yordam beradi bizga. Xo'p, hozir bularda nima tashxis? Bemorimizga difuz alopecia tashxisi qo'yildi. Bemorimizda bo'ladigan o'zgarishlar albatta qisqa vaqt ichida bartaraf qilishimiz mumkin. Davom muolajalarini shifokor tavsiyasi asosida olsa tezda bartaraf qilsa bo'ladi. Demak, hozir bularda soch kesish amaliyoti o'tkazilmaydi. Yo'q. Hozirchalik faqat o'sha konservativ yo'ldan yordam berasiz. Albatta. Mana endi e'tiboringizni monitorga qaratamiz, chunki aynan hozir biz ana shu soch ekish amaliyoti tushirilgan video lavhaga guvoh bo'lamiz. Marhamat. Endi mana shu soch ko'chirib o'tkazishda eng asosiy narsa sochni oldingi liniyasini to'g'ri aniqlab olish kerak. Ya'ni ba'zida mana shunaqa holatlar bo'ladiki, soch ektirmoqchi bo'lgan odamlar liniyani pastga tushirgisi kelaveradi-da. Qancha pastga tushirsam chiroyli ko'rinaman deydi. Yo'q, bu umuman olganda mutlaqo noto'g'ri narsa. Sababi tabiiylik bor. Tabiiylik bo'lmasa qancha past ekasizmi? Tepa ekasizmi, ekilganligiga bilinib qoladi. Ertaga keyinchalik shu narsa vaqt o'tishi bilan bu sochlaringiz qoladi. O'zingizning sochlaringiz keyin to'kilib ketgandan keyin ekilganligi bilinib qolishi ehtimoli bor. Bu birinchisi, ikkinchisi sochni shakliga, formasiga ham bog'liq liniya. Agar peshona keng bo'lsa, sal kengroq olinadi. Agar o'stirib uchqurroq bo'lsa, unda sal pastga tushib oldi ham chuqurroq bo'lish kerak. Keyingisi endi buni hozir yaxshilab aniqlab olmasak, operatsiya jarayonida, ya'ni o'sha amaliyot jarayonida buni keyin boshqatdan chizib o'tirishga imkoniyatimiz bo'lmaydi, sababi bu yerda ozgina inyeksiyani hisobiga, oqsillantirish vositalarini hisobiga atyok bo'ladi shu joyini o'zida. Jarayonni o'zida. Shuning uchun keyin asimetrik holat kuzatilib qolishi mumkin. Shuning uchun bu narsani hozirni o'zida yo'q, oxirgi pochkasini qo'yib olishimiz shart. Endi hozir sochni olamiz. Sababi bizda mana hozir ko'rasiz ichkarida apparat bor, apparat. Apparatning ichida shunaqa diametri borki, shu sochingizga kirish kerak. Shu kirmasa uzun sochniki bo'lmaydi. Uzun soch ekiladi qachonkaligi strip degan metod bor, chokli metod deymiz. O'sha chokli metodda sochni olmasdan qilsa bo'ladi. Lekin bunaqa holatda xohlasak, xohlamasak sochni olamiz. Endi kiramiz, ekishni boshlaymiz. Ketdik. Tabiiy, bo'lmasa mana uje soch olishni boshlayapmiz. Og'ayni. Mana bitta olib ko'rsataman probni. Lekin biror narsa sezsangiz aytasiz menga. Bismillah. Bormi biror narsa? Ha? Yo'q, hech narsa. Yo'q. Endichi? Yo'q. Endichi? Yo'q. Mana hozir biz soch olish jarayonini boshladik, ya'ni bu birinchi etapi. Sochlar orqa sohadan shu donorskiy o'choq deymiz, shunda panchlar yordamida olinadi. Bu panchning ichi 0.8 mm-ga teng. Bu nima uchun o'ziga xos? Chunki olingandan keyin shu donor sohasida
joylar bilinmasdan o'zishiga va yoki olinganligini ertaga hech kim sezmaydi ham, bemorning o'zida ham orqa tarafida soch kamayib qolganligi bilinmaydi. Bu soch ekish jarayonining birinchi etapi hisoblanadi. Xuddi shunaqa qilib tartibda bugun 6000 ta boya kelishganimizda 6000 ta soch olamiz. Soch ekish o'zi 3ta etapdan iborat, 3ta jarayondan. Birinchisi bu sochlarni shu orqa sohadan olinadi. İkinci etapta ekiladigan boya chizgan sohamizga chuqurchalar ochiladi. Üçüncü etapda şu olingan mana bu sochlar hammasi kerak joyiga ekiladi. Bu olingan soch donor sohasidan olingan soch to'kilmaydi. Bu umr bor. Agar ahamiyat bersangiz, sochi yo'q odamni ham orqa sohasida ensa qismida shu sochlar saqlanib qoladi. Tepa qismi, old peshona yoki o'rama qismlarida umuman qolmagan taqdirda ham, lekin orqada qoladi. Sababi mana shu sochlarni yıldızlarda reseptörler mavcud. Yani organizmdaki şu testosteron moddagi sezgir bo'lgan. Shuning uchun bu sohadan olingan sochni olib, peshonaga ekasmi, boshqa joyga qo'lga ekasmi, shunaqa tajribalar ham o'tkazilgan. U baribir chiqadi, chunki bularni androgenlarga sezgirligi mutlaqo yo'q. Jarayon, ya'ni olingan graftlarni, sochlarni hammasini kattalashtiruvchi mikroskop tekshiriladi. Sababi olingan graftlar agar ildizli kesilib ketgan bo'lsa, u ajratiladi alohida, ular ekilmaydi va butun bo'lgan graftlar hammasi alohida sanalib boshqatdan keyin ekiladi. Shuning uchun buni bu jarayonni albatta o'tkazishimiz kerak. Bizda har birta blokda shunaqangi mikroskoplarimiz mavjud va bular Vuraşlar tomonidan nazoratga olinadi. Mana hozir biz amaliyotga guvoh bo'ldik, boshidan oxirgacha ko'rdik desak ham bo'ladi. Mana shu amaliyotdan keyin bemorlar qanchada uyga ketishlari mumkin? Shifoxonada qolishga o'sha kuni hech qanaqangi ehtiyoj yo'q. Ya'ni shu kunni o'zida yoq uyiga ketib, ba'zi holatlar bo'ladiki, mana shu shifoxonalarda, ofislarda ishlaydigan bemorlarimiz shu bizadan shifoxonadan chiqib bemalol ishlarini ham bajarib ketgan holatlari ham mavjud. To'g'risini aytsam, aynan mana shu amaliyot narkoz ostida o'tkaziladi deb o'ylardim. Hozir ko'rdimki, narkozga ham ehtiyoj yo'q. Yo'q. Shu mahalliy og'rizlantirib, keyin o'tkazilar ekan. Mana hozir biz ko'rgan bemoringizni, mijozingizni orqa sohasida sochlari bor. Lekin ba'zida aynan o'sha tomonda ham sochlar bo'lmaydi. Shu paytda siz nima bilan yordam berishingiz mumkin? Masalan, sun'iy soch ektirish mumkinmi yoki donorning sochidan foydalanish mumkinmi? Nigoraxon, soch ekishda mutlaqo donorlar bu mumkin emas. Ya'ni soch hamda tirnoqlarni bizda tibbiyotda shunaqa narsa borki, donori bo'lmaydi. Lekin siz aytgandek, sun'iy sochlar mavjud. Buni o'ziga xos bir jihatlari borki, sun'iy sochlarni ekkanimizda qabul qilmaslik ehtimoli juda ham yuqori. Keyinchalik buni ekilgan, agar qabul qilgan taqdirda ham bu sun'iy sochlarni parvarishi juda ham mushkul. Shuning uchun men hozirgi kunda sun'iy sochlarni tavsiya qilishim bu ma'lumki bir sal noto'g'riroq yo'nalish bo'lib qoladi. Shuning uchun maksimal darajada imkon darajasida tabiiy, ya'ni o'zidan olish mumkin. Siz aytganda, agar ensa qismida bo'lmaydigan bo'lsa, unda soqoldan olish mumkin, ko'krak qismidan olish mumkin, tanani boshqa sohalardan ham olib eksa bo'ladi. Tushunarli. Demak, yordam berish mumkin. Albatta. Yana ikki savol meni qiynayapti. Birinchisi, aynan mana shu amaliyotga bemor qandaydir tayyorgarlik o'tkazishi kerakmi? Va ikkinchisi, albatta menimcha bu savolga hamma qiziqadi. Mana shu ekilgan sochlar qachon unib o'sadi? Albatta. Birinchi navbatda biz ularga shunaqa bir shartnomalarimiz borki, ya'ni bemor bilan kelishiladi. Ya'ni bemorni o'zini roziligini olgan holatdagina bu ekiladigan narsa. Endi ekilgan sochlarimiz asosan 3 oydan keyin o'sishni boshlaydi. Ungacha mutlaqo o'smaydi. Ya'ni ekilgan sochlarini 75% sinib tushishi mumkin. Bemorlar bunda juda ham ko'p haligi bizga murojaat qilishadi. Mana ekilgan sochlar to'kildi, to'kilib ketdi, chiqmayapti degan savollar, murojaatlar ko'p bo'ladi. Buni bu hamma odamda bo'ladigan holat, ya'ni sochlarni bu boyagi o'sish bosqichlari bilan bog'liq. Ya'ni ularni hayot sikli bilan bog'liq bo'ladi.
Ya'ni 3-chi oydan keyin biz ekkan sochlarimiz asta-sekinlik bilan o'sishni boshlaydi va oxirgi natijani biz 1 yilda ko'ramiz. Tashakkur. Bir marta ekilishi yetadimi yoki bu muolaja nechidir marotaba o'tkaziladimi? Hozirda soch ekadigan shifoxonalar ham ko'p. Soch ekuvchi shifokorlar ham ko'p. Lekin qayta ekilishiga yoki shularni qayta-qayta ekilishiga sabab bo'lish bir holatlari aynan noto'g'ri ekish yoki noto'g'ri shifoxonani tanlash yoki noto'g'ri shifokorni tanlash. Shuni natijasida sochlar qayta-qayta ekilishi mumkin. Ya'ni noto'g'ri qilingan amaliyot hisobiga. Odatiy holatda 1 yoki 2 marta bu kifoya. Odatiy holatda. Agar albatta noto'g'ri ekilsa, unda ko'proq ham ekishimiz mumkin. Demak, hamma narsa individual. Albatta. Bizning salomatlik formulasi chatimiz mavjud va shu yerga ham albatta savollar kelgan. Shulardan birini o'qib eshittiraman. Yoshim 22 da, boshimning tepa qismida sochlarim birdan to'kilib, o'rnidan qayta o'sib chiqmayapti. Har xil malhamlar surtib ko'rdim, umuman foydasi bo'lmadi. Soch ektirmoqchiman. Mening yoshimda ham soch ektirish mumkinmi deb so'rabdilar. 22 yosh. Qanchalik sochlarni holatini, ya'ni ularning to'kilishi erta agar ekadigan bo'lsak, to'kilgan holatlarda bu narsa keyinchalik azgina sochlarni rivojlanishiga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Lekin bunda yana bir individual ravishda ahamiyat berish kerak. Agar bemorda hozirgi 22 yoshida 3-chi, 4-chi bosqichlari bo'ladigan bo'lsa, eksa bo'ladi. Lekin darajasini aniqlab olgandan so'ng. Yuqorida shartnoma haqida gapirdingiz. Umuman olganda soch ekkan shifokor yoki klinika kafolat bera oladimi? Albatta, bu kafolat berishi bu majburiy. Majburiy. Mana bizda ham xuddi shunaqa bir holat borki, ya'ni ekilgan sochlarga biz ya'ni kafolat xati deymiz, sertifikat beramiz. Ya'ni shu bemorga qancha dona soch ekildi va bu sochlarni agar biz ko'rsatgan tavsiyalarni to'g'ri bajarsa 98% rivojlanishiga biz kafolat beramiz degan mana har bitta bemorga bu narsa beriladi. Bu to'g'ri narsa, chunki soch ekishni agar haqiqatdan shuni o'zini har bitta bosqichlarini yo'nalishlarini to'g'ri qiladigan bo'lsak, bu narsa ya'ni sochni rivojlanish darajasi juda ham yuqori bo'ladi. O'zi odatda soch ektirish deganda ko'z o'ngimizga faqat erkaklar keladi. Go'yoki ayollarda bu muammo yo'q, lekin ayollarda ham bilamiz, soch to'kilish muammosi juda ham ko'p uchraydi va aynan bir ayoldan, ya'ni teletomoshabindan shunday savol kelgan. Yoshim 27 da, tug'ruqdan so'ng sochlarim siyraklashib ketdi. Vitaminlar, niqoblar yordam bermayapti. Sochning siyrakligini yashirib turadigan muolaja bormi deb so'rabdilar. Albatta, ayollarda ham shunaqa soch to'kilishi alomatlari ko'p kuzatiladi, ya'ni androgen, difuz yoki turli xil shakllari, lekin ba'zi hollarda ayollarda shu androgen soch to'kilishining 3-chi darajasi bo'ladigan bo'lsa, bunda soch ekishga majbur bo'lamiz. Demak, ayollarga ham soch ekiladi. Mumkin, mumkin. Lekin soch ekishimiz uchun sochlarni olishimiz kerak. Endi bu narsa albatta ayollar uchun bir juda ham katta nima deydi? Fojia bu. Fojia. Ruxsat bermaydi ayollar. Albatta, shuning uchun hozirgi kunda shuni o'rnini qaysidir ma'noda qoplaydigan trixopigmentatsiya usuli mavjud. Bu Italiya texnologiyasi asosida qilinadigan muolaja. Trixopigmentatsiya usuli bu sochlarga go'yoki sochlarni o'sayotgandek holatni ko'rsatib beradi. Agar ruxsat bersangiz, bu haqda bizni shifokorimiz Shahnozaxon batafsil tushuntirib bersalar. Demak, ularga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Marhamat, aynan mana shu yo'nalish haqida bizga ma'lumot bersangiz. Bu zamonaviy, ya'ni estetik jihatdan ayollarga ham, erkaklarga ham qo'llaniladigan muolaja. Biz bu muolajada boshning teri qismini yuqori qatlamiga pigment yuboramiz, ya'ni bo'yoq yuboramiz. Bu bo'yoqlarimiz mutlaqo bezarar hisoblanadi, gipoallergen hisoblanadi, chunki har bir bo'yog'imiz odam organizmiga mos keluvchi elementlardan yaralgan bo'ladi. Shu sababli bu juda ham xavfsiz hisoblanadi.
Bu muolajamizni biz androgen alopetsiyaning barcha turlarida, ya'ni total alopetsiyada qo'llashimiz mumkin, o'choqli alopetsiyada qo'llashimiz mumkin, androgen alopetsiyalarda qo'llashimiz mumkin. Undan tashqari ayollarda ham, erkaklarda ham sochini faqat bir tomonga ochib yurgandan parq ochilib qolishi shunday bo'ladi. O'sha joyi holatlarda ochilib qolgan bo'ladi. Ochilib qolgan bo'lgan holatlarda ham vizual jihatdan sochlari go'yoki qalin qilib ko'rsatib berishimiz mumkin. Shu muolajani qo'llashimiz mumkin. Odatda agar adashmasam, bunday muolaja oldin qoshlarda ham ishlatilardi, chunki urf bo'lgandi. Nigoraxon, bu salgina buni o'zini farqli jihati borki, shundan iboratki, yangi, ya'ni zamonaviy usullar ham chiqib ketdi. Aynan shu trixopigmentatsiyani ilgari bularning ninalari bittalik bo'lardi, hozirgi kunda mana ko'rib turganingizdek, ninalari bularning ikkita, uchtalik ninalardan foydalansa bo'ladi. Chunki bu nimadan bizga yutuq beradiki? Muolajani davomiyligi qisqaradi hamda buni korreksiya, ana bitta ninani qo'llaganimizda korreksiya qilish uchun ikkinchi kun ham kelinish kerak edi. Bu holatlarda bittada bu muolajani amalga oshirish mumkin. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati bunda ishlatiladigan moddalar aynan organizm uchun biologik bir xil, ya'ni mutanosib hisoblanadi. O'shaning uchun tatuajdan, boya siz aytganingizdek qoshlarini bo'yaydigan tatuajlardan farqli jihati shuki, ularda biz boshqa bir kasallikni yuqtirib olish ehtimolimiz juda ham yuqori va undan tashqari bu chizilgan tatuajda chizilgan bo'yoqlarning rangi ham o'zgaradi vaqti kelib va ularni chizilgandan keyin ularni yoyilib ketish ehtimoli ham yuqori bo'ladi. Bu yerda unday bo'lmaydi. Bu yerda unaqa bo'lmaydi. Shu chizilgan holatligicha qoladi. Necha yilga yetadi? Endi albatta bu narsa uzoq muddatga emas, bu butun umrga emas, bu o'rtacha hisoblaganda taxminan bir 2-3 yilga yetadigan muolaja. Chunki biz ayollar boshimizni erkaklarga nisbatan ko'proq yuvamiz. Shunga shu savolni berdim. Yuvilganda baribir bo'yoqqa ta'siri o'tkaziladi. Demak, o'rtacha 2-3 yilda ayol umuman sochi haqida o'ylamaydi. O'ylamaslik ham mumkin. Tashakkur javobingiz uchun va men savollarni davom ettiraman. Boshimning orqa qismida soch to'kilishi oqibatida ikkita joy tangadek ochilib qolgan. Mana shu yerga soch eksi bo'ladimi deb so'rabdilar. Odatda qaysidir kasalliklarni belgisi sifatida ko'rardik buni avval. Hozir qanday? Albatta, bunaqa holat bu uchoqli soch to'kilishi deyiladi. Bu holatlarda soch ekilmaydi. Buning sababi mutlaqo boshqa. Sababi shu ichki a'zolarni bir turli xil kasalliklar hisobidan bo'lishi mumkin. Sabablari ko'p, endokrin buzilishlar yoki kam qonlilik yoki turli xil sabablar bo'lishi mumkin. Bunda bu holatda soch ekilmaydi. Bu konservativ yo'l bilan davolanish kerak. Albatta, bu konservativ yo'l bilan sochlari chiqib ketadi bu holatlarda. Soch va qosh ekishga qarshi ko'rsatmalar bormi? Qaysi kasalliklarda mumkin emas deb so'rabdilar. Bu birinchi shu boshni sochli qismidagi turli xil teri kasalliklari, boshqa teri kasalliklari yoki bo'lmasam ruhiy, asabiy ruhiy kasalliklar. Ya'ni bizda shunaqa terminologiya bor, trixotillomaniya degan kasallik bor. Yoki bo'lmasa qon kasalliklarida, qonning ishqoqlik xususiyati buzilgan holatlarda yoki qandli diabetni og'ir holatlarida bu qosh yoki sochlarni ekishga bu qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Qolgan barcha holatlarda ekishimiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi ko'rsatuvi davom etadi. İlhom aka, siz yuqorida malakali shifokorlar va malakali klinikalar haqida gapirgandingiz, chunki agar shifokor qaysidir xatoga yo'l qo'ysa, nojo'ya asoratlar ham kelib chiqishi mumkin dedingiz. Odatda agar o'sha malakali shifokor bo'lmasa, qanday asoratlar bo'lishi mumkin? Xatoliklardan bittasi yuqorida aytganimdek, noto'g'ri shu kandidat, ya'ni shunaqangi bemorni tanlash. Ikkinchisi, mana qarang, shu bemorimizda kuzatilgan sochlarni oldingi chizig'ini juda ham noto'g'ri qilinishi, ya'ni juda ham tepa qilingan. Birinchidan, ikkinchidan ekilgan graftlarni yo'nalishi, ya'ni ularni gradusini noto'g'ri tanlangan. Va uchinchidan bu ko'rinib turibdiki, graftlarni uchtalik, ikkitalik graftlarni shu soch ekiladigan chizig'ini oldingi liniyalariga ekib qo'yilgan. Bu albatta eng qo'pol xatolardan bittasi. Sababi ertaga mamnaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi bu bemorlar shu boya yuqorida aytganimdek
20 yil oldingi ekilgan bemorlarni holati. Ming afsus, hozirgi kunda ham shunaqa ekayotgan shifokorlarimiz ham mavjud. Ularning natijasi mana shunaqangi juda ham noxush yoki noqulay bir holatlarni ko'rishimiz mumkin. Ayol sifatida aytishim mumkin, xunuk holat. Çünkü soç ekilgani ham bo'linyapti, noto'g'ri ekilgan. Ba'zida bunaqa holatlardan ekkandan ekmagan yaxshi bo'ladigan holatlar ham kuzatiladi-da. Shuning uchun bu asosiy xatolardan bittasi. Bu mana keyingi xatoimiz, mana shu sochlarni ekish uchun qo'pol qilib chuqurchalarini ochilishi, ya'ni katta chuqurchalarini ochilishi hamda 3ta 4talik graftlarni shu joyiga ekilishi natijasida teri baribir shu graftlarni bitish jarayonida o'ziga tortiladi. Tortilish natijasida mana bunaqa chuqur-chuqur holatlar ham, ya'ni chandiqlarni ko'rishimiz mumkin. Bu ham bir asoratlaridan bittasi. Va keyinchalik mana bunaqa asoratlar bo'lishi mumkin. Ya'ni to'g'ri parvarish qilinmasa, ertaga soch ekilgandan keyin vaqtida shifokorga murojaat qilmasa, mana shunaqangi, ya'ni qazg'oqlar terini ustini qazg'oqlar qoplab, bularga ikkilamchi infeksiya qo'shilib, ekilgan sochlarni batamom yo'q qilishgacha olib kelishi mumkin. To'g'ri shifoxona va to'g'ri shifokor tanlansa, bunaqa holatlar kuzatilmaydi. Lekin soch ekishda yana bir xususiyatlar borki, ya'ni asoratlar deymiz. Bu o'zi umuman olganda soch ekishdan oldingi holatdagi asoratlar va soch ekayotgan davringizda va soch ekkaningizdan keyingi asoratlarga bo'linadi. Eng bitta asoratlardan biri shuki, ba'zi bemorlarda biz yuboradigan dori vositalari yurakka ta'sir qilish ehtimoli bor. Ya'ni shu ritmni buzilishi yoki bemordan oldin siz shu narsalarni bilib olmasangiz yoki ularni bir tekshiruvlardan o'tkazmasangiz, bemorda yurak urishi to'xtash asoratlari ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun har qanaqa joyda yoki to'g'ri kelgan joyda soch ektiraverish bu ma'lumki hayot uchun xavfli hisoblanadi. Dahshatli asoratlari ham albatta, asoratlari albatta o'ziga yarasha asoratlari juda ham ko'p. Lekin yana bir marta aytaman, agar to'g'ri hammasini shu o'zini protokolida yoki ko'rsatilgan yo'nalishlari bo'yicha, bosqichlari bo'yicha amalga oshirilsa, mutlaqo asoratlar kuzatilmaydi. Aslini olganda hozir estetik tibbiyot juda ham rivojlanyapti, chunki avvallari insonlar ichki salomatlikka urg'u berishsa, hozir tashqi qiyofamizga ham o'ho-ho vaqtimizni, mablag'imizni, asabimizni ketkazyapmiz va albatta har birimiz malakali shifokorga borishni istaymiz. Shunday ekan, aynan shunday tibbiyot xodimlarini tayyorlaydigan kurslar yoki oliygohda qandaydir bo'limlar albatta rivojlanib boryapti. Yaxshi bilamanki, siz ham aynan shunday malakali shifokorlarni tayyorlaysiz va viloyatlarda, qo'shni respublikalarda ham o'zingizning shogirdlaringiz bor. Bugun studiyamizga aynan shu shogirdlaringizni taklif qilganmiz. Keling, ular bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Men Usarov To'lqin Qurbanovich, Samarqand shahrida dermatovenerolog kosmetolog mutaxassisiman. O'zimni sohamni rivojlantirish uchun doimo ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib boraman. Ijtimoiy tarmoqlarda soch ekish bo'yicha ko'p davlatlarni, Turkiya, Gruziya va o'zimizdagi Ilhom Rahimovich va uni jamoasini kuzatdim va shu kishi boshchiligidagi shifokorlar jamoasidan soch ekish sirlarini to'liq o'rganib, Samarqandda o'z faoliyatimni yurgizmoqchiman. Juda soz va yana bir shogirdingizga yuzlanamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Men Qozog'iston mamlakati Shimkent qalasidan kelib o'tirman. Qozog'iston mamlakatida hozirgi tanda jumis deb yotgan trixolog, transplantolog dargerman. 2022 жылы Natural Hair Clinic-та Instagram желісі арқылы танып, ең бірінші Илхам Рахимовичқа хабарласу арқылы, бірге тәжірибе алмасу арқылы бір ай бойы өзімнің сабағымды өткен болатынмын. Бір айда команда және де Илхам Рахимовичтің жеке сабағын алдым. Операциялар, түрлі операциялар өткіздік. Соның арқасында қазіргі таңда өз мемлекетімде Қазақстанда жұмыс жасап жатырмын. Және де біз болашақта да планымыз бар, Илхам Архимовичпенен бірге совместный жұмыс жасауға әрине. Өзіме ризамын және өзімнің осында Илхам Архимовичпенен шәкірт болғаныма мақтанамын. Мен қазір мен шу өзімі шәкіртлерімге неманы білсем, шуны хаммасын өргетішке өзімге жайыз деп білдім. Сәбабы
Aynan bu kızımız mayli to'lqinakam Samarqanddadir. Bular yaqin bizga, lekin Qozog'istondan yoki olis-olis joylardan shu narsani bilish uchun kelgan shifokorlarimiz, men o'ylaymanki, har narsani oxirigacha sirini bilib o'rgansa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin men Erke doktorimiz, doktor Erke, bular shu bir oy davomida ishonsangiz, o'zlariga men oxirgi kunlari o'zlariga qo'yib berdim bemorlarni. Mana o'zlariga, ya'ni albatta bizni o'zimizning nazoratimizda bemalol hozirgi kunda shu 4000 5000 ta soch ekishni o'zlari amalga oshirish qurblariga ega. Juda ham puxta o'qidilar, juda ham tirishqoq qiz. Shifokor sifatida men juda ham hurmat qilaman. Juda soz. Demak, sizni va shogirdlaringizni tabriklaymiz. Sizlarga omad yor bo'lsin deb qolamiz. Hurmatli tele tomoshabinlar, bizdan yiroqlashmang. Salomatlik formulasida ekilgan sochlarni qanday parvarish qilish kerak degan savolga javob topamiz. Hurmatli tele tomoshabinlar, salomatlik formulasi ko'rsatuvi davom etadi. Ilhom aka, biz hozir qanday jarayonga guvoh bo'lamiz? Nigoraxon, biz yuqoridagi bemorimizga hozir plazma terapiya muolajasini amalga oshiramiz. Mana hozir plazma terapiya haqida qisqacha bir ma'lumot beradilar. Asl Salohiddin, marhamat. Plazma terapiya bu autoplazma, ya'ni o'zini qonidan olib, probirkaga solib, o'zining maxsus apparati bor, apparatga qo'yiladi va o'zini tezligida aylantiriladi. O'sha paytda ajralib chiqqan qonning suyuq qismi olib o'sha aynan muammoli sohaga inyeksiya qilinadi. Ya'ni boshga. Boshga. Bu muolajani olish uchun ozgina tayyorgarlik kerak. Bir kun oldin bemor soat 6 dan keyin ko'p yog'li ovqat yemaslik kerak. Shu bilan birgalikda organizm talab qilgan suyuqlik ichish kerak, harakat qilish kerak, vaqtliroq yotishga, dam olishga. Ertalab choy ichmagan holatda keladi. Qonidan 9 kubik olinadi shpritsda. Yuqorida aytganimdek, jarayon amalga oshiriladi. Olingan plazma o'sha zararlangan sohaga yoki muammoli sohaga qo'yiladi. Bu muolajada bizda sochlarda bo'layotgan o'zgarishlar, ya'ni sochlarning oziqlanishi buzilishi yoki terida bo'ladigan o'zgarishlar, ushbu bemorimizda masalan yog'lanish bizona qiladi. Shu bilan birgalikda yog'lanishni ham kamaytirib beradi. Kimdadir qazoqlanish ko'payadi. Bunga ham yordam beradi, juda ham yaxshi yordam beradi. Undan tashqari noziklashayotgan, ya'ni zararlangan sochlarimizni oziqlanishini juda ham yaxshi ta'minlab beradi. Bu o'zini qoni bo'lganligi sababli mutlaqo bezarar. Mutlaqo, chunki agar siz boshqa bir muolajani, ya'ni mezoterapiya deymiz, boshqa suniy moddalardan yoki dori vositalaridan foydalansangiz, unga allergik xususiyat bo'lishi mumkin organizmda. A bu o'zini qoni bo'lganligi uchun bunga mutlaqo bir bezarar yoki bunga allergik holat kuzatilmaydi. Bu birinchi yaxshi tomoni. Ikkinchi yaxshi tomoni shuki, aynan o'zini qonidan tayyorlangan bu plazma, ya'ni qonning suyuq qismi bunda mana sentrifugaga ma'lum bir muddatga qo'yilgandan keyin aynan 5 daqiqa davomida shu probirkada cho'kma holatda qonning elementlari pastga tushadi, plazma qismi yuqoriga ko'tariladi, ajraladi. Va bu trombotsitlarga to'yingan plazma hisoblanadi. Buni asosiy maqsadi mana shu sochlarimizni ildizida o'suvchi qismi bor. O'sha o'suvchi qismiga ta'sir qilish natijasida, ya'ni ulardagi hujayralarni bo'linishini yaxshilaydi, tezlashtiradi. Natijada sochlarimiz yaxshi rivojlanadi. Necha marta o'tkazish kerak? Endi bu muolajani aslida 7-14 kunda bir marta, jami 8-10 marotaba o'tkaziladi. Yuqorida aytilgan bir ko'rsatmalarga rioya qilgan holda agar bu plazma terapiya qilinsa, bu juda ham yaxshi muolaja hisoblanadi. Vaqtdan unumli foydalanish uchun sizlarni mana bu stol oldiga taklif qilaman va hammani qiynaydigan bir savol bilan murojaat qilaman. Ekilgan sochlar o'sib chiqqandan keyin albatta ularni parvarish qilish kerak. Ya'ni yuvish kerak, quritish kerak, kerak bo'lsa balki bo'yash ham kerakdir. Bu qanday amalga oshiriladi to'kilib ketmasligi uchun? Biz o'zimizni tuzib chiqqan, ya'ni yaratgan jadvalimiz bor. Ushbu jadval asosida
bemorlarimizga tavsiyalar beriladi. Masalan, sport bilan shug'ullanish yoki sauna, bassein mumkin emas. Shu kabi bir nechta mumkin emas narsalar bor. I shu bilan bir qatorda qanaqa muolajadan keyin uyga borib parvarish qiladi. Birinchi kun nima qilish kerak, ikkinchi kun, shu kabi har bir kunda o'ziga xos xususiyatlari bor. Birinchi kun masalan bemorga uyga borgandan keyin kimnadir shunaqa qo'rquv paydo bo'ladi. Men hozir operatsiya bo'ldim, uyga qanaqa ketaman degan. Bemor o'zi xushida bo'ladi, sog'lig'i o'zida bo'ladi. Faqat soch ektirgan soha, shu bilan birgalikda graft olingan sohani sezmaydi. I muolajadan keyin og'riqlar bo'lmaydimi? Bu savol ham juda ham ko'p uchraydi. Mutlaqo og'riq bo'lmaydi. Biroz cheklov beramiz. Cheklov nimadan? Ekilgan sohaga qo'l bilan tegib ketmaslik, shu bilan birgalikda og'ir ko'tarmaslik. Biz ko'rsatib bergan holatda yotadigan bo'lsa, bemorlarda umuman o'zgarish bo'lmaydi. Boshni qanday yuvish kerak? Ekilgandan keyin bir sutka o'tgandan keyin, ya'ni 24 soatdan keyin ikkinchi kuniga bemorlar keladi. Biz bularni yuvamiz. Birinchi yuvishimiz ana bizning shifoxonada bo'ladi. Klinikada bo'ladi. Shunaqa yuvish, ya'ni bu muolaja 3 kun davomida amalga oshiriladi va shu bog'lovlar alishtiriladi va shundan so'ng bemorga o'zimiz tushuntirib, aynan mana shunaqangi shampun va gellarni bemorlarning qo'llariga beramiz, tushuntiramiz. Maxsus. Maxsus. Yuqorida mana ko'rsatib o'tdim-ku men, ya'ni shu korkalar hosil bo'lmasligi uchun, ularni tagida ikkilamchi infeksiya paydo bo'lmasligi uchun o'z vaqtida va aynan mana shu maxsus gel va shampunlardan foydalansa nur ustiga alon. Endi ekilgan sochlarimizni biz bemalol shu ma'lum bir muddat o'tgandan keyin, ya'ni 1 yil davomida biz rivojlanish davrini sezdik, o'tdi. O'sha davrga kelganimizdan keyin sochlarimizni o'zimizning sochlarimiz kabi tarashimiz mumkin, yuvishimiz mumkin, yoki endi qo'pol qilib aytganda xohlasangiz yulib tashlang, baribir chiqadi. Demak, maxsus taroqlar yoki fen ishlatish mumkin, ishlatish mumkin emas degan so'zlar keyinchalik yo'q. Yo'q, keyinchalik yo'q. Lekin yuqorida boyiga aytilgan muddatda tavsiyalarni aniq rioya qilishlari kerak. Shu muddatni yana bir bor eslatib o'taylik. Mana muddat shundan iboratki, birinchi 3 oylikda 5 kilodan oshiq yuk ko'tarish mumkin emas. Bir, ikkinchisi sauna, hammom, basseynlarga yoki shunaqa joylarga kirish mumkin emas. 2. Og'ir yuk, ya'ni sport bilan shug'ullanish mumkin emas. Faqat yurish bu mashqlarni amalga oshirish mumkin. Va shu ekilgan sohani asrash kerak, ya'ni qo'l bilan tegmasdan. Yoraxon ishoning, shunaqa holatlar mening tajribamda bo'lgan. Bugun ektirib ketib, shunaqa bir davralarga borib, maqtanib, men soch ektirdim bugun degan paytlarida shunda sochlariga tegib yorgan holatlari ham bo'lgan. Hozir ekilgan narsani bu smishenya, ya'ni graftlarni joyidan qo'zg'alishi degan narsani kelib chiqaradi. Bu o'z holiga keyin kelmaydi. Shuning uchun albatta boshidagi narsalarga, tavsiyalarga e'tibor berish bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, inson o'ziga e'tiborli bo'lsa, siz o'ylagan maqsadga erishiladi. Kelajakdagi bizni ko'rinishimiz shunga ancha-muncha bog'liq joylari bor. Demak, hozir aynan mana shu jarayonga barchamiz guvoh bo'lamiz va plazma lifting o'tkazgandan keyin odamning organizmida birinchi muolajadan keyin o'zgarishlar paydo bo'ladimi? Chunki biz ayollar kuta olmaymiz. Masalan, o'tkazdim, ertasi kuni o'zgarish sezishim kerak. 810 marotaba dedim, lekin asosiy holatlarda 3-ta, 4-ta muolajadan keyin biz boyagi yuqoridagi kutgan natijalarga erishishimiz mumkin. Endi boya aytdim-ku, plazma liftingni eng yaxshi xususiyati shu o'sish faktori degan narsa bordi. Ya'ni qon tomirlarini ichida endotelisi bor va shularni biz o'sish faktoriga ta'sir qilish natijasida mayda-mayda qon tomirchalarini rivojlantiramiz. Bu esa o'z navbatida sochlarni ildiziga qonlarni yaxshi kelishiga, ya'ni ularning oziqlanishini yaxshilaydi. O'shaning uchun ham bu plazma terapiyani juda ham bir ajoyib xususiyatlari bor. Papula usulida hozir qilib ko'rsatadilar. Mana hozir ko'rib turibman, deyarli 3-ta shpritsimiz to'ldi. Demak, o'sha 9 mg qondan shuncha plazma olingan. Odatda shu 3-3,5 ml qon, ya'ni plazma tayyor bo'ladi.
Diğerli her bir şu güzellik salonunda, kosmetolojik salonlarda bu muolaje otkazılı yaptı. Lekin savol tug'iladi o'z-o'zidan. Buni ham malakali shifokor o'tkazish kerakmi? Aynan shifokor o'tkazish kerakmi? Sanitariya epidemiologiya qoidalariga rioya qilingan holda maxsus shunaqangi muolaje xonalarida qon olinishi kerak. İkinciden, mana shu sentrifuganing o'zini ham bir aynan plazma lifting uchun mo'ljallangan sentrifugadan foydalanish kerak. Bu ikki va uchinchisi probirka ham aynan shu plazma lifting uchun mo'ljallangan probirka bor. Buni probirkaga olib plazma qildim degan bilan bu plazma lifting emas. Buni natijasi ertaga 0 ga teng bo'lishi mumkin. Shuning uchun kerakli narsalarni o'z joyida, o'ziga kerak bo'lgan narsalardan foydalansa biz maqsadga erishamiz. Qarshi ko'rsatmalari bormi plazma liftingni? Endi plazma liftingga buni yuqorida aytganimdek bu uzun qoni bo'lganligi uchun qarshi ko'rsatmalar deyarli yo'q, lekin ba'zi hollarda mana homiladorlik holatda, emiziklik holatda va undan tashqari yana turli xil boshni sochli qismidagi holatlarda, ya'ni teri kasalliklari bo'lganda mumkin emas va yani teri kasalliklari nimadan iborat ki, psoriaz degan kasallik bor eshitgansiz yoki boshqa turli xil biriktiruvchi to'qima kasalliklari bor. Shunaqa holatlarda ham uni asoratli shakllarda mumkin emas va yuqorida aytganda psixologik ruhiy holatlarda ham bu narsa qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Mavzuyimizdan kelib chiqqan holda keyingi savolni beraman. Plazma lifting soch ekilgandan keyin qanchadan keyin o'tkazsa bo'ladigan muolaja? Juda ham to'g'ri savol. Plazma lifting mana biz yuqori tavsiyamizni ham yozib qo'yganmiz shu narsani. Birinchi muolajasi 14-chi kuni o'tkaziladi. Soch ekilgandan keyin. Sababi yuqoridagi qazg'oqlarni tushishi shu 14-chi kunga to'g'ri keladi. Aynan shu qazg'oqlar tushgandan keyin shu 14-chi kuni yana boshqatdan yuviladi va qazg'oqlar tushgandan keyin biz birinchi marta plazma lifting muolajasini amalga oshiramiz. Va bu har hafta davomida 4-6 marotaba yana amalga oshiriladi. Deyarli og'riqsiz. Masalan, ko'pchilik bemorlarda 90% bemorlarda desam ham adashmayman. Og'riq bilan kechmaydi. Bemorlar buni bir qanaqadir bir narsa yurgandek his qiladi. Ayollar deyarli sezmaydi erkaklarga nisbatan. Menimcha mana shu ko'rsatuvimizdan keyin men ham mana shu muolajani boshdan o'tkazsam kerak deb o'ylayapman, chunki siz uni ijobiy tomonlarini sanab o'tganingizdan keyin har qanday erkaklarni bilmadim-u, lekin ayollar baribir sochimizga boshqacha ahamiyat beramiz. Sochimiz go'zal bo'lishini istaymiz. Qazg'oqsiz, yog'lanmagan sochlar bo'lishini istaymiz. Shunday ekan, aynan mana shu muolaja bizga yordam berishini aytib o'tdingiz. Bergan ma'lumotlaringiz uchun tashakkur. Mana hozir deyarli muolajamiz o'z yakuniga yetdi. Bemor menimcha uxlayapti. Demak, og'riqsiz o'tyapti. Bugunchalik bemor boshini yuvmaydi, cho'milmaydi. O'shaning uchun muolajadan oldin bemorning sochi yuvilgan holatda bo'lishi kerak. Sababi bugun bemor yuvishga mumkin emas. Faqat shu kuni. Shu kuni. Sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. O'ylaymanki, sizdagi muammolar aynan mana shu muolajadan keyin bartaraf bo'ladi. Bu birinchisi edi. Qolganlarini ham bemalol mana shu klinikaga murojaat qilib olishingiz mumkin. Tashakkur. İlhom aka, ko'rsatuvimizning nomi salomatlik formulasi va menimcha teletomoshabinlar aynan sizning formulangizni kutishyapti. Nigoraxon, bilasizmi, avvalam bor soch ektirgandan ko'ra o'zini sochini saqlagan bu maqsadga muvofiqdir. Men shunaqa formulani tarafdoriman. Juda soz, soch ekish bilan shug'ullanadigan shifokordan bu formulani eshitish menimcha judayam yaxshi bir ma'lumot bo'ldi. Azizlar, o'zimiznikini saqlaganga nima yetsin. O'zimizni ehtiyot qilaylik. Bugun ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun, bilimlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun sizga va shogirdlaringizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Chunki bugun nafaqat teletomoshabinlar, balki men ham o'zimga kerakli ma'lumotlarni oldim. Buning uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Katta rahmat.
Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetyapti. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, salomatlik formulasi chatiga murojaat qiling, biz javob berishga harakat qilamiz. Bir haftadan so'ng O'zbekiston telekanalida ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.